Assalomu alaykum aziz qoraköylikler, aziz kuzatuvchilar. Yaxshi misizlar, tinch misizlar? Mana bugun bizani qoraköylimizda Elmakon degan bir katta bir maishiy texnika sotadigan bir magazin ochilibdi. Bu magazinda juda qulayliklar ko'p ekan. Buni hozir ko'ramizda sizlarga hammasini ko'rsatib, chiroyli qilib tushuntiramiz. Qani men bilan birga kiringlar. Ana bu Elmakon maishiy texnika sotadigan do'konimiz. Bu do'konda juda qulayliklar katta. Bu do'kondagi mana shu texnikalarni siz 18 oy ichida kreditsiz olishga egasiz. Yana uni ham arzon muddatda 24 oygacha ham cho'zilishi mumkin. Juda bu imkoniyat juda katta qulaylik yaratib beradi. Hozir sizlarga buni aytaman. Hozir hamma texnikalarni bitovoy nesa sotiladigan barcha jihozlarni hozir siyomka orqali ko'rsatib kelamiz. Mana qani marhamat keling. Mana kompyuterlar. Mana mashinalar uchun antiradarlar. Bular ham hammasi 18 oy 24 oygacha muddatli. Faqat pasport bilan kelasiz, plastik kartochkangiz yoningizda bo'lsin. Bir joyda ishlaydigan odam bo'lsangiz, agar unda barlik qulayliklar juda ko'p bo'ladi. Marhamat keling. Mana bu yerda telefonlar. Xo'sh. Ana bu telefonlar va ana bu yoqdagi nimalar nima deydi? Gaz plitalarimiz mana. Hammasini o'zining narxida va yana arzonlashtirilgan narxda. Mana bu yerda o'zi yuradigan, to'kda yuradigan samokat deydi, skuter deydi. Hamma narsalari bor ekan, juda qulayliklarga ega magazin ekan. Bular bilan sekin-sekin tanishib chiqsak bo'ladi. Azizlar, ana bu tomonda mana juda katta-katta xaladenliklar bor ekan. Agar sizni uyingizdagi xaladenliklar kichiklik qiladigan bo'lsa, mana bu yerda xaladenliklarni manzilligi bilan addin-addin sotiladigan nimalari bor ekan. Mana bu tomonda uyingizning jihozlariga eng kerakli narsalar bor. Sizlarni hammalaringizni taklif qilib qolamiz. Bularning puli ham qimmat emas. Bu nima deydi? Birinchi qo'lda chiqib keladigan narsalar. Mana bu yoqda avtomat kir mashina yuvadigan Samsung eng kuchli hozir zamonaviy kir mashinalari turibdi. Bularni ham xarid qilishingiz mumkin. Faqatgina o'zini narxida beriladi. Mana bu yerda esa nima deydi? Wi-Fi ishlatadiganlar bo'lsa do'konlarga, uylarga qo'yadiganlar bo'lsa, bemalol kelib olishlaringiz mumkin. Azizlar, ana bu yerda kimnidir avtomobili bo'lsa yoki ustachilik bilan shug'ullanadigan bo'lsa ham, mana bu juda qulay nabor deydi. Kulish naborlari bor ekan. Mobodo qora ko'limizda, olotimizda ustalar juda ko'p, ham firmasi ham yaxshi, juda ajoyib. Ana bu tomoni ayollarimiz uchun uyda kiyimlarni uttik qilish uchun uttiklar bor. Mana bu yerda uylarni pilisos qilish uchun pilisoslar joylashtirilgan. Bular ham albatta narxlari qimmat emas. Yana buni muddatli to'lov, hech qanaqa kreditsiz. Endi bankka hojat qolmadi. Xo'sh, ana bu tomonda suvlarni muzlatib beradi, xohlasangiz isitib beradi. Agar bu narsani izlab yurgan odamlarimiz bo'lsa, insonlar bo'ladigan bo'lsa, mana bemalol kelib o'zimizni Qorako'l tumanimizdan olishimiz mumkin. Ana bu yerda televizorni kattakon dodasi to'xtabdi. Bu mana bu yerda yozilgan turibdi. Yozuvlari atiga oyiga 777 ming so'mdan to'lasangiz 12 oyga muddatli berilar ekan. Asli narxi 6 million 279 ming so'm ekan. Bunday qulaylik hech qachon bizni Qorako'lda bo'lmagan. Mana bu yerda televizorlarni har xil mana 3 yil kafolati bilan berilyapti.
Azizlarim, bunaqa imkoniyat bo'lmasa kerak. Ana bu yerda yozda uyimizni muzdak qilish uchun konditsionerlar o'rnatilgan. Bu konditsionerlar ham 12 oy, 24 oygacha beriladi. Kelib faqatgina pasport bilan kelasiz. Plastik kartangiz bo'lsa balli nur ustiga alo nur bo'ladi. Ana bu yerda sambuferlarimiz bor. Sambuferlarimizni xohlasangiz uyingizga qo'yib, kompyuter bilan ishlatishingiz mumkin. Aziz obunachilar, mana bu yerda Dubai'dan kelgan hammasi original telefon uchun kerakli zaryadka apparat, naushnik va hokazo. Qanaqa kabel deysizmi? Mashinalarga o'rnatadigan nima stoykalari deyiladi. Mana bu yerda zaryadka beradigan akkumulyatorlar hammasi mavjud. Bular hammasi original. Xo'sh. Mana ko'rib turibsiz, juda chiroyli va juda ajoyib qilib bezatilgan do'kon. Ana bu yerda yangiliklardan biri noutbuklarda aksiya ketayotgan ekan. Aksiyada 006 aksiyasi ketmoqda. Bu yerda hech qanaqa oldindan to'lovsiz 12 oyga hech qanaqa to'lovsiz noutbukni olib chiqib ketasiz va oyma-oy pulini to'lab boraverasiz. Siz xohlagan noutbuklaringiz bor bu yerda. Bu juda chiroyli imkoniyat deb qolaman. Bu butun qora ko'limiz va olotimizga ham imkoniyat deb bilaman bu narsani. Aziz obunachilar, mana bu yerda mana telefonlarning har xil turlari bor. Vivo degan turdagi telefonlar bor. Mana bu yerdagi Samsung mu bu? Samsung. Mana telefonlar bu oxirgi chiqqan modellari. Mana bu yerda Redmi telefonlar bor. Oxirgi chiqqan modellari. Mana buchi? Honor. Honor telefonlari bor ekan. Mana oxirgi chiqqan telefonlar. Bular ham hammasi muddatli to'lov, to'g'rimi? Muddati oldindan hech qanaqa to'lov yo'q. Yo'q, hech qanaqa to'lov yo'q. Mana shu yerda ishlab turgan xodimlar aytib turibdi, hech qanaqa oldindan to'lov yo'q. Mana telefonlar hamma ana shu oilaga kerakli bo'lgan barchaki jihozlari oldindan to'lov yo'q. Hech qanaqa kreditsiz kreditsiz zalog qo'yilmaydi. Shunday kelasiz, bitta pasport bilan olib chiqib ketaverasiz. Bu siz uchun juda katta imkoniyat deb bilaman. Aziz obunachilar, mana ko'rganingizdek, Elmakon maishiy do'konimizga tashrif buyurasiz. Albatta bu yerda sizni xursand qilamiz. Bizning manzilimiz mana Qorako'l tumani suzish xavfsizligi to'g'risidagi do'kon. Mana yuqorisiga ham Elmakon deb yozib qo'yishibdi. Sizlarni hammalaringizni taklif qilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizdan uzoqlashmang.